Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun kon ishlari asoslari fanidan kon lahmlari mavzusini o'tamiz. Ushbu taqdimotda biz kon lahmlari, ularning turlari, vazifalari haqida ma'lumot beramiz. Konlarni qazib chiqarish bosqichlari va turli xil kon lahmlarini ushbu taqdimotimizda o'rganamiz. Demak, biz geologlar tomonidan aniqlangan zaxirani to'g'ri qazib chiqara olmas ekanmiz. Birinchi o'rinda biz konlarni qazib chiqarish bosqichlariga murojaat qilamiz. Ya'ni konlarni qazib chiqarish bosqichlari quyidagilar. Birinchisi konni ochish, keyingisi shaxta maydonni tayyorlash va bevosita foydali qazilmani qazib olish. Biz konni ochish bosqichida foydali qazilmaga yetib borish uchun dastlabki lahmlarni o'tkazish bu konni ochish deyiladi. Ya'ni foydali qazilmaning tanasigacha yetib borish bu konni ochish deyiladi. Shaxta maydonni tayyorlash esa shu foydali qazilmagacha yetib borganimizdan so'ng esa biz bu yerda o'zimizga qulay sharoitni yaratish uchun yordamchi lahmlarni o'tishimiz bu shaxta maydonni tayyorlash hisoblanadi. Va biz shaxta maydonni tayyorlab bo'lganimizdan keyin bevosita foydali qazilmani qazib olish jarayonini boshlaymiz. Demak, kon lahmlariga to'xtaladigan bo'lsak, yer yuziga joylashishiga nisbatan kon lahmlari vertikal, ya'ni tek va gorizontal yer qobig'iga parallel va qiya yer qobig'iga nisbatan ma'lum bir burchak ostida joylashgan kon lahmlarimiz qiya kon lahmlari deyilar ekan. Demak, vertikal, gorizontal va qiya yerda joylashishiga nisbatan. Demak, biz birinchi guruhdagi kon lahmlarni ko'rib chiqamiz. Bular vertikal kon lahmlari. Vertikal kon lahmlari ham o'z navbatida quyidagi guruhlarga bo'linadi. Vertikal stol, ko'r stol, gezang, sho'r va ruda tushirgichlarga bo'linadi. Demak, biz birinchisi vertikal stolga to'xtaladigan bo'lsak, vertikal stol ham o'z navbatida ikkiga bo'lib o'rganamiz. Bosh stol va yordamchi stol. Bosh stol orqali biz foydali qazilmalarni yer yuziga chiqarish uchun ishlatamiz. Ya'ni skip qurilmasi orqali foydali qazilmani yer ostidan yer yuzasiga chiqaramiz. Yordamchi stol uchun esa biz shaxtaga chiqishimiz va tushishimiz uchun odamlarning yurishi, materiallarni tushirish va chiqarish va ishlatilgan havoni chiqarish uchun yordamchi stoldan foydalanamiz. Vertikal stolning qismlariga keladigan bo'lsak, stolning yer yuzasi bilan tutashadigan qismi. Demak, mana bu yerda ko'rinib turibdi. Mana shu yer yuzasi bilan tutashadigan qismi stol og'zi. Shaxtaning eng pastki qismidagisi esa zumf, ya'ni stolning eng pastki qismi deyiladi. Stol og'zi va stol zumfi orasidagi masofa esa stol tanasi hisoblanadi. Ko'r stol bu bevosita yer yuzasi bilan tutashmaydi. Yuklarni pastki gorizontdan yuqori gorizontga mexanik qurilmalar yordamida chiqarish uchun xizmat qiladi. Bu ko'r stol qachon o'tiladi degan savol tug'ilishi mumkin. Ko'r stolni foydali qazilmani qazib olishda bosh stol bilan ochilgan bosh stol tugaydi. Bosh stol tugagandan keyin bosh stolni tagidagi foydali qazilmani qazib olish uchun biz oxirigacha katta kundalik mezali bosh stolni o'tmaymiz degan foydali qazilmaga yaqinroq qilib ko'r stol o'tib va foydali qazilmani bevosita qazib olamiz. Iqtisodiy jihatdan ancha samarali hisoblanadi. Gezingga to'xtaladigan bo'lsak, gezing ham bu bevosita yer yuzasi bilan tutashmaydi. Yuklarni o'z og'irlik kuchi ta'sirida yuqoridan pastga tushirish uchun xizmat qiladi. Yer yuzasi bilan bevosita tutashmaydi. Shur esa bevosita yer yuzasi bilan tutashadi. Uncha chuqur bo'lmagan kichik kundalik kesimzali kon rahmi. Buning ham vazifasiga to'xtaladigan bo'lsak, konlarni razvedka qilish, shamollatish va materiallarni tushirish uchun ham xizmat qiladi. Ruda tushirgich. Ruda tushirgichning vazifasi rudani yuqori gorizontdan pastki gorizontga o'z og'irlik kuchi ta'sirida tushirish uchun xizmat qiladi. Xususiyatiga e'tibor beramiz. Kichik kundalik kesimda ba'zan qiya bo'lishi mumkin deyapti. Demak, biz geznikni ko'rdik va ruda tushirgich ikkalasi ham foydali qazilma yuqori gorizontdan pastki gorizontga o'z og'irlik kuchi ta'sirida tushirish uchun xizmat qiladi. Ikkalasining farqi ruda tushirgich kichik kundalik kesim yuzasi, gezing esa kundalik kesim yuzasi kattaroq. Ruda tushirgichdan faqat ruda tushiriladi, gezingdan esa yordamchi yuklarni ham tushirishda biz foydalansak bo'ladi. Endi biz gorizontal kon lahmlari guruhiga qaraymiz. Gorizontal kon lahmlari ham
quyidagi guruhlarga bo'linadi. Shtolniya, kvershilak, shtrik, ort, tunnel ularga bo'linadi. Demak, shtolniyaga to'xtaladigan bo'lsak, birinchisi shtolniya bevosita yer yuzasi bilan tutlashadigan gorizontal kon laxmi hisoblanadi. Konlarni razvedka qilish yoki foydali qazilma yotqizig'ini ochish uchun odatda ishlatiladi. Shtolniya odatda o'tilganda tog'li hududlarda, ya'ni foydali qazilma noqulay sharoitda, ya'ni tog'li hududlarda relyefga qarab odatda tog'li hududlarda shtolniya bilan biz konlarni ochamiz. Konlarni ochgan vaqtimizda shtolniya nisbatan qiyaroq o'tiladi. Sabab suvning o'z oqimi bilan chiqib ketishi. Ya'ni shtolniyaga kelgan suvni biz o'z oqimi bilan yer yuzasiga chiqarib tashlashda ishlatsak bo'lar ekan. Tunnel har ikkita tomon yer yuzasi bilan tutashadigan gorizontal kon laxmi hisoblanadi. Asosan tunnelda vazifasi transport ishlariga xizmat qiladi. Kvershilak ham asosiy kon laxmlaridan biri. Konda, ya'ni kon yotqizuvchi cho'ziqligiga perpendikulyar o'tiradi. Yuklarni tashish, ishchilarni o'tkazish, shaxtani shamollatish kabi vazifalarni bajaradi. Shtrik vazifasi foydali qazilma zaxirasining bir qismini qazishga tayyorlash uchun o'tiladi. Kon yotqizig'i cho'ziqligi bo'yicha yoki istalgan yo'nalishda. Shtrik endi umumiy universal kon laxmi hisoblanadi. Ko'rishimiz mumkin, shtrik vazifasiga ko'ra bosh shtrik, oraliq shtrik, tashish shtriki va shamollash shtriki. Bu degani nima degani? Oraliq shtrik, bosh shtrik va tashish shtriki. Bu vazifasi nima? Misol uchun, shu yerda transport ishlari bajarilyaptimi? Demak, tashish shtriki. Shamollatish ishlari bajarilyaptimi? Shamollatish shtriki nomlari bilan atasak bo'ladi. Prosek bu yordamchi kon laxmi hisoblanadi. Ko'rib turibmiz, shtrikka parallel o'tiladigan gorizontal kon laxmi shtrikni o'tish davrida shamollatish va kesma ishlarni bajarish uchun xizmat qiladi. Ya'ni biz shtrikda ishlayapmiz, bizga havo yetmay qoldi bir misol qilib. O'sha vaqtda shtrikka yonidan parallel o'tib prosek o'tiladi va prosek orqali bizga toza havo yuborilar ekan. Ort esa qo'llanilishi qalin ko'mir qatlamlari yoki ruda yotqiziqlarda ishlatiladi. Foydali qazilma gorizontal qalinligi bo'yicha. Ya'ni bizning foydali qazilmamiz qatlam qalinligi qancha qalin bo'lsa, umumiy qalinlik bo'yicha o'tilayotgan kon laxmlar bular ort hisoblanar ekan. Tutashtirma esa qiya laxmlarni o'zaro tutashtirish. Ya'ni bir-biriga yaqin joylashgan qiya kon laxmlar orasida o'tiladi. Bunga bir misol keltirib, Dehqonobod kaliy zavodini misol keltirishimiz mumkin. U 3 ta qiya stol bilan ochilgan. Bittasida odamlar tushishi, chiqishi, materialni olib chiqish uchun foydalanamiz. Qolgan ikkitasidan esa konveyer transportdan foydalanyapmiz. Bularning orasida ishlarni jadallashtirish, tezlashtirish uchun orasiga tutashtirmalar o'tkazilganligini borib ko'rishimiz mumkin ekan. Va so'nggisi qiya kon laxmlar. Qiya kon laxmlari ham o'z navbatida qiya stol, qiya shtolniya, qiya shur, brensberg, pech, yulak, sirpanma kabi guruhlarga bo'linadi. Eng birinchisi brensberg. Brensberg yuqori gorizontdan foydali qazilmani pastki gorizontga mexanik qurilmalar yordamida tushirishga xizmat qiladi. Demak, yuqori gorizontda qazib olingan foydali qazilmani mexanik qurilmalar yordamida pastki gorizontga tushirish uchun o'tilgan qiya kon laxmimiz brensberg deb atalar ekan. Uklon esa brensbergning teskarisi. Ya'ni pastki gorizontdan qazib olingan foydali qazilmalarni yuqori gorizontga mexanik uskunalar yordamida chiqarish uchun xizmat qiladigan qiya kon laxmimiz bu uklon hisoblanar ekan. Sirpanma odatda konchilar tilida skat ham deb ataladi. Sirpanma yuqori gorizontda foydali qazib olingan foydali qazilmani pastki gorizontga o'z og'irlik kuchi ta'sirida sirpantirib tushirish uchun ishlatiladigan kon laxmimiz bu sirpanma kon laxmi ekan. Demak, yo'lakka to'xtaladigan bo'lsak, yo'lak brensberg yoki uklonga parallel o'tiladi. Odamlarning yurishi, materiallarni tashish, shaxtani shamollatish kabi qo'shimcha bir qancha ishlarni bajaradi. Bu kon laxmimiz ham bevosita yer yuzasi bilan tutashmaydi va qiya o'tiladi. Pech foydali qazilma qatlami bo'ylab uning qalinligi orasida, ya'ni ort ko'mir qatlamlari orasida o'tiladigan bo'lsa, pech ruda konlarning butun qalinligi bo'yicha o'tiladi. Vazifalar odamlar yurishi, uskuna va materiallarni tashish uchun foydalansak maqsadga muvofiq bo'lar edi. Demak, ko'tarma, vastovishi ish joylarini shamollatish, yuklarni yuqoridan pastga tushirish uchun asosan ruda konlarida qazib olishda o'tiladi. Demak,
Urda tushirgich ham o'z og'irlik kuchi ta'sirida, gezink ham o'z og'irlik kuchi ta'sirida va bitta qiya kon laxmimiz bor ekan, bu ko'tarma vositochi deyiladi. Foydali qazilmani yuqori gorizontdan pastki gorizontga o'z og'irlik kuchi ta'sirida tushirish uchun xizmat qilar ekan. Demak, stol atrofida bizga bir qancha inshootlar bor. Biz uni konchilik tilida stol atrofi qurasi deymiz. Stol atrofi qurasida quyidagilar, ya'ni suv chiqarish qurilmalari, ya'ni shaxtada biz bilamizki, normal va maksimal suv oqimlari keladi. Normal suv oqimlari shaxtaga havoning issiq kunlari, yozda, qishda yog'ingarchilik kam vaqtlarida normal suv oqimi, yog'ingarchilik yuqori vaqtlarda esa maksimal suv oqimi oqib kelishini ko'rishimiz mumkin. Bu suvlarni biz shaxtada suv chiqarish qurilmalari orqali yer yuziga chiqarib tashlaymiz. Biz konda agar temir yo'l transportdan foydalansak, elektrovoz va vagonchalarga depo qurishimiz shart. Ya'ni ular ma'lum muddat turishi, zaxiradagi elektrovoz vagonchalar turishi uchun ham kerak. Yer osti elektr podstansiyasi, ya'ni yer osti elektr podstansiyasi, bilamizki, biz ko'pgina texnikalarimiz yer ostida elektrda ishlaydi. Shu sababli yer ostiga elektr podstansiyasini qurishimiz ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Meditsina punkti esa, meditsina punktida shaxtada ishchilar har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Birinchi yordamni ko'rsatish uchun bizga meditsina punkti zarur. Shuning uchun meditsina punkti shaxta stol atrofi qurasida barpo etiladi. Qazish laxmlari. Biz zaboy, kavjoy yo zaboy deymiz. Ish olib, ya'ni shaxtada ish olib boriladigan joyda kavjoy va zaboy deymiz. Agar ko'mir shaxtlarida katta uzunlikka ega bo'lgan kavjoyni biz lava deb ataymiz. Ya'ni ini bo'yiga nisbatan bir necha barobar katta bo'lsa ko'mir konlarida uni biz lava deb ataymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.